aziz do'stlar yana bir bor assalomu alaykum master klassga xush kelibsizlar xush kelibsizlar Mening bepul master klass marafonlarim juda uh, ham foydali bo'ladi ko'pchilik uchun birinchi o'rinda men doim gapiraman ahamiyat berishinlik kerak bo'lgan asosiy narsa shundan iboratki siz bu yerga bilim olgani kelmadiz agar bilim olgani keldim davron akani oldiga deb o'ylaydigan bo'lsangiz yo'q adashasiz man sizlarga bilim berish niyatim yo'q man sizlarga natija berish niyatim bor <laughs> natijaviylik va samaradorlikka qarab hamma narsani o'lchashingiz mumkin yana bir marta bilim olgani emas natija olish uchun shu yerda turibsizlar natija olish uchun ko'ryapsizlar bitta narsani tushuninglar master klass bepul bo'lgani bilan master klassga siz investitsiya qilyapsiz asosiy investitsiya bu sizlarni vaqtingiz vaqtinglarni uga man qolmasligim uchun vaqtinglarni maksimal ravishda foydali foydali o'tkazishinglar uchun sizlarga tavsiya qilaman ruchka blaknot yozib olishga bu narsa olib olinglar va bu narsani ishlatasizlar man sizlarga bugun juda judayam ko'p insayhtlar beraman ko'p ma'lumotlar beraman kelyab turgan g'oyalarni qanaqadir mashqlarni insayhtlarni nomlarini va hokazolarni man sizlarga yozib olishga tavsiya qilaman yozib olsanglar yaxshi bo'ladi o'tkir qalam yaxshi xotiradan afzal degan maqol bor e, bu man uchun haq asosiy narsalarni baribir yozib olishinglar kerak bo'ladi man sizlarga shu narsani tushuntirib beraman boshidan sababi maksimal ravishda bugungi birinchi kunimizdan ham keyingi ikkita kundan ham maksimal ravishda kattaroq foyda olishinglarni xohlayman ho'p shunaqa bo'lsa tayyor bo'lsanglar sekin sekin boshlaymiz ho'p demak bugun super xotira marafonimiz birinchi kun uh, slayddagi texnik momentlarga qarashinglarni tavsiya qilmayman bugun biz sizlar bilan asosan xotira aqliy faoliyat aqliy qobiliyatlar va diqqat e'tibor haqida gaplashamiz go'yoki pulli katta kursga qatnashgandak foyda olishinglar mumkin bu sizlarga bog'liq man yo'l ko'rsatuvchi insonman man sizlarga ustoz sifatida yoki mana shu narsani xotirani rivojlantirish men rivojlantirish mutaxassis sifatida faqatgina yo'l ko'rsata man xolos man aytoan bu tomonga bor yoki u tomonga bor yoki bu mashq qil u mashq qil qilish mashqlarni bajarish va undan natija olish faqatgina sizni zimmangizda bugun nimalarni o'rganamiz birinchi o'rinda texnologik revolyutsiyani aqlga ta'sirini ko'rib chiqamiz ya'ni texnologiyalar qo'limda turadigan mana telefon internet uh, laptop lep toplar devayslar le, vaa bizni aqliy faoliyatimizga qanaqa ta'sir o'tkazadi va nima uchun bu ta'sirni biz chetlab o'tishimiz kerak qanday qilib shu ta'sirni salbiy ta'sirini aynan yumshatishimiz mumkinligini man по sizlarga tushuntirib beraman ko'rib chiqamiz nima qanday qanday qaysi jarayonlarda ishlaydi nimani hisobiga ishlaydi bu narsani tushunib olasizlar xudo xohlasa ho'p zamonaviy muammolarni'rib chiqamiz ya'ni hozirgi kunda insonlarda qanaqa muammolar paydo bo'lyapti yana bir marta devayslar hisobiga ya'ni qo'limda mana Uh, turgan telefon smartfon hisobiga yoki okay. siz hozir ishlab turgan narsalar hisobiga sizda qanaqa muammolar bo'lyapti qanaqa muammolarga duch kelyapsiz shu narsani ko'rib chiqamiz asosiy muammolar bilan sizlarni tanishtirib o'taman oh va bu muammolarni bartaraf qilishga birinchi qadamni bugun xudo xohlasa sizlar bilan bosamiz ho'p miyani uchta tizimi va ularni ishlash haqida man tushuntirib beraman bizni miyamizda um, tarkibiy tarkibiyma morfologik xususiyatlari bor uchta tizimga bo'lingan uni ko'rib chiqamiz ilgari bugun bo'lsa aynan funksional jarayonni ko'rib chiqamiz ya'ni bizni fikrlashimizga nima ta'sir nima uchun biz misol uchun til o'rganamiz nima uchun telefonda o'tirish insonni borgan sari ahmoqlashtirishi mumkin shu haqida man sizlarga gaplashib gapirib beraman полностью maksimal ravishda foyda olishga harakat qilasizlar ho'p demak keyingisi asosiy aqliy qobiliyatlarni ko'rib chiqamiz aqliy qobiliyatlar qanaqa aqliy qobiliyatlarimiz bor bu qobiliyatlarni qanday qilib o'zimizda rivojlantirishimiz mumkin va nima uchun bu aqliy qobiliyatlarni biz o'zimiz uchun rivojlantirishga majburmiz agar muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsak bu haqida ham gaplashamiz ho'p diqqatni rivojlantirishni yagona usulini ko'rsatib beraman неужели yagona usuli bor davron aka boshqa usul yo'q diqqatni rivojlantirishni bitta usuli bor bir donagina usuli bor xolos aynan shu usul bilan man sizlarni xudo xohlasa bugun tanishtiraman xotirani kuchaytirsh uchun kuchli bitta mashq beraman обязательно mashq mashq deganda bitta narsani tushuninglar mana xotirani rivojlantirish miyani rivojlantirish bu fitnes faqat aqliy fitnes ya'ni san mashq qilasan natija olasan mashq qilmaysan natija olmaysan tamom bo'ldi juda oddiy matematika bu yerda ko'pchilik qiyinlashtirib tashlaydi jarayonni u qilish kerak bu qilish kerak yo'q yo'q mashq qilish kerak bo'ldi mani ismim davronbek turdiyev man 91 birinchi yilda tug'ilganman 91 birinchi yil mana bu rasmimda man 3 yoshliman super oddiy bola bo'lganman umuman hech qanaqa hech kimdan farqim bo'lmagan ko'pchilik mani ko'rganda yoki mani videolarimni ko'rganda aytadi davron sizda talant bor ei deydi yo'q talant hammada bor talant hammada bor shunchaki qanaqadir ketma ket sodir bo'lgan hodisalarn hisobiga man o'zimda bor talantni rivojlantira oldim shunda farq odatda bitta narsani tushunishinglar kerak o'zinglar uchun qarab turinglar ya'ni mana to'qson yil uch yoshli bola Uh, undan keyin qirq to'qqizinchi maktabda o'qiganman o'zim popdanman namangan shahrida o'qiganman qirq to'qqizinchi maktabda uh, namangan davlat universitetini tamomlaganman ikki ming o'n birinchi o'n beshinchi yil undan tashqari stroykada ishlaganman mener degan firmada rossiyada ishlaganman ikki ming to'qqizinchi ikki ming o'ninchi yillari maktabni bitirib ketganman ikki ming to'qqizda maktabni bitirganman may oyida bi o'n birinchi sinfgacha o'qiganmiz undan keyin noyabr oyida rossiyaga ketganman rossiyada menrda ishlaganman merrda ishlab turib bir yil ishlaganimdan gen. keyin qaytib kelganman va uh, universitetga topshirganman to'rt yil mobaynida o'qiganman o'qituvchiman man pedagogman man ustozman o'zimni mana цm shunaqa ya'ni namangan davlat universiteti pedagogika va jismoniy madaniyat fakultetini tamomlaganman to'rt yil o'qiganman yaxshi o'qiganman universitetda undan keyin bir yarim yil mobaynida man uh, maktabda ishlaganman ho'p maktabda ishlash jarayonimda ikki ming o'n oltinchi o'n yettinchi yillarda man xitoydagi eslab qolish bo'yicha jahon chempionatiga borganman eng qizig'i universitet paytim shu o'n birinchi yil uh, taxminan o'n ikkinchi yillarda o'n ikki o'n uchinchi yilda eslab qolish bilan shug'ullanishni boshlaganman birinchi kursda birinchi semestrdan va undan keyin mana bu yil xudo xohlasa o'n yil bo'ldi o'n yil bo'ldi даже o'n bir yilga qarab o'tib ketib qoladi yaqinda bitta narsani tushunishinglar kerak man o'zim uchun eslab qolishni o'sha paytda ochganimda juda ham hayotim o'zgargan keskin o'zgarish bo'lgan sababi bundan oldin seminar degan narsa bo'lgan biz yevropейskiy e, guruhda o'qirdik sahnaga chiqib qolib gapira olmasdim o'ta o'ta qiynalardim hozir bo'lsa mani xotiram shu narsaga menga yordam beradi man istalgan nutqni ketma ketligini bemalol eslab qololaman chiqib turib sahnaga gapirishim mumkin soatlab gapirishim mumkin deyarli hech narsa o'zgarmaydi man uchun shu darajaga chiqqanki bu narsa man bir paytlar mguda leksiyalar o'qirdim aeta raketasтроения bo'yicha kimyo bo'yicha biologiya bo'yicha aqlli tashkent degan proyektimizda man asosiy boshlovchi bo'lganman istalgan ma'lumotni eslab qolib bemalol bir soat ikki soatda tayyorlab chiqib borib xuddi bu narsani o'n yil bilganday leksiya o'qishga mani qobiliyatim yetardi hop endi 2017 ming o'n yettichi yilda xitoyda esla qolish bo'yich jahon chmpionatida qanashdi undan tashqai ikki mn o'n sakkizinchi yilda filippinda ochiq chempionatd qanashganmiz xalqaro chempionatda o'zbekiston terma jamoasi bilan uchinchi o'rinni oganmiz yangi terma jamoalar orasida ho'p keyin rossiya rekordi rossiya rekordini o'rnatdim bu mani sertifikatim rossiya rekordiga rossiya rekordini ikki ming o'n sakkizinchi yilda fevral oyida o'rnatganman o'n to'rtinchi fevralda ho'p demak uh, rekord o'rnatish uchun ikki soat ichida ikki yuz mahsulot uch ming ikki yuz ellikta raqamni eslab qolishga majbur bo'lganman rekordimni kim ko'rgan ko'rmagan juda qiyin bo'lgan man uchun to'g'risini aytsam man bu narsaga qodirman yoki qodir emasman manda judayam katta savollar bo'lar edi qisqasi o'ta qiyin masala bo'lgan rekord hayotimni o'zgartirib yubordi rekord topishimni o'zgartirib yubordi rekord yashashimni o'zgartirib yubordi rekord manga turli xil eshiklarni ochib berdi man mashhur bo'lishni boshladim o'zimni кругларmda odam ko'payishni boshladi man instagramda boshqa narsada va undan keyin onlayn kurslar o'quv markazlarini ochishni keyin hamma narsa aylanib ketdi aylanib ketdi aylanib ketdi ko'p yaqin do'stlar orttirdim ko'pini taniysizlar ko'p spikerlar muhammad lishonqulovdan tortib jahongir po'latovgacha o'sha davrada yuradigan insonga aylandim ya'ni aynan shu rekordlarni o'rnatish orqali boshqa narsa qilish orqali qisqasi juda judayam katta omad bo'ldi ho'p o'zbekiston nema sport prezidenti bo'ldim ya'ni o'zbekiston nemo sport federatsiyasiga tashkil um, asos soldim ikki ming yigirmanchi yilda bo'lgan bu narsa va yigirma birinchi yilda aprel oyida o'zbekiston nema sport federatsiyasini bizga berishdi guvohnomasini aprel oyidan beri shu biz sekin senkin faoliyatimizni yurg'izyapmiz ya'ni uch yil bo'lib qoldi taxminan ho'p demak ketdik demak texnologik revolyutsiya texnologik revolyutsiya nima nima uchun bu haqida man hozir gapiryapman bitta narsani o'zinglar uchun yaxshilab tushunib olishinglar kerak hozirgi kunda texnologiyalar bizni hayotimizni bir turi bo'lib qolgan bu kibernetik organizm bo'lib qolgan inson ya'ni qo'limda telefon bor ertalabdan kechgacha men telefon bilan yuraman nimadirlardan foydalanaman va hokazo bu dahshat, bu zo'r texnologiyani o'zi hech qanaqa yomon tomoni yo'q texnologiyalar asosan insonni hayotini osonlashtirish uchun qilinadi misol uchun agar men o'sha popga namanganga bormoqchi bo'lsam hozirgi kunda taxminan 2 soat 3 soat maksimum 4 soat vaqtimni olishim mumkin agar samolyotda uchadigan bo'lsa taxminan 40 daqiqa 30 daqiqa mobaynida men uchib boraman hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi menga bu narsa endi bir paytlar qachondirlar man там aytaylik e ota aravada yoki eshak aravada boshqa narsada borishga majbur bo'lganman yani ko'rasiz texnologiyalar soddalashtiryapti yoki e aytaylik boshqa birorta misol keltirishim mumkin ignat zemilvayt bir ming to'qqiz yuz yigirma sakkizinchi yilda pendisilin ixtiro qilgandan so'ng nechta kasalliklar davolanishni boshladi olimlar aytishi bo'yicha to'qson sakkiz foiz bedavo kasallikka ki davo topilgan antibiotiklar paydo bo'lgandan keyin bu ham texnologiyalar ko'ypsilarmi metinskiy texnologiyalar bor boshqa qanaqa texnologiya aiti texnologiya haqida gapirmasam bo'laradi mana hozir jonli efirda o'n ikki ming o'n uch ming kishi to'g'ridan to'g'ri ko'rib turibdi ilgari o'n ikki ming o' uh ming kishi mani ko'rish uchun bitta joyga sizlarni yig'ishim kerak bo'lgan hozir unaqa emas man bemalol hamma hammanglar uydasizlar ya'ni mandan bilim olishinglar mumkin yaqinda bu haqida ibrohim aka bilan ham gaplashganimizda zo'r bitta insayt aytdilarki fikr aytdilarki ilgari bilim olish juda qiyin bo'lgan ilgari bilim olish uchun misol uchun man eslab qolish bo'yicha ustoz bo'lsam mani qidirib qishlog'imga borib qayerdadir uyimni oldida yalinib o'tirish kerak bo'lgan hozir unaqa emas hozir juda ham oddiy hozir bepul vebinarlar onlayn kurslar o'quv markazlar va hokazo bor bilim ol досstup ko'p ya'ni bilim уже qanaqadir sirli narsa emas sirli narsa emas lekin shu narsa bizni sekin sekin o'ldirishni boshladi juda bitta qiziqarli narsa ko'rsataman sizlarga qarab turinglar texnologik revolutsiyani etaplari bo'lgan yozib olsanglar bo'ladi shu joyini etaplar to'rtta bo'lgan taxminan ho'p demak birinchi etap olimlar aytishi bo'yicha bir ming yetti yuz sakson to'rtinchi yilda boshlangan u yerda biz mexanikani ishlatishni boshlaganmiz insoniyat sifatida mana bu bug'i kuchini ya'ni birinchi moshinalar chiqqan payt paroхodlar chiqqan payt там titaniklar paytlari va hokazo ya'ni titanik undan ancha keyin bo'lgan lekin o'sha texnologiyalarda ya'ni bug'i hisobiga ishlaydigan narsalar odam ужi ko'p ishni o'zini qo'li bilan qilish kerak bo'lmagan zavodlar paydo bo'lgan boshqa narsalar bo'lgan ya'ni bug' bilan parni gsts va hokazorni ishlatishni boshlaganmiz bir ming sakkiz yuz yetmishinchi yil bu yerda ikkinchi texnologik industriya kelyapti ya'ni revolyutsiya kelyapti uyerda biz insoniyat sifatida eleктричествa ya'ni tok ishlatishni boshladik va turli xil yangicha devayslarni olib chiqdik tok qanaqa ishlaydi pеремеni tok nima elektr stansiyalar svet chiroq yonishni boshladi va hokazo va hokazo ba'zi olimlar aytadiki insonni anaqasi qisqardi deydi uxlash vaqti hozirgi kunda misol uchun sakkiz soat ko'pchilik tavsiya qilsa u paytda odam o'n soat o'n ikki soat uxlardi chunki kun uzun bo'lgan aniqroq tun uzun bo'lgan deyishadi sababi svet bo'lmagan chiroq bo'lmagan va hokazo va hokazo endi keyingi industria texnologiya industriya bu it industiya hisoblanadi ya'ni bir ming to'qqiz yuz oltmish to'qqizinchi yildan buyog'iga yetmishinchi yillrdan buyog'iga boshlangan iyti texnologiyalar kompyuter o'ylashni boshlagan payt kompyuter o'ylashni boshlagan payt va hozirgi bugungi industriya hozirgi bo'l turgan narsa bu kibernetika sun'iy intellekt hozir ko'rib turibsizlar chat gptlar chiqyapti boshqa narsalar chiqyapti уже kompyuter turli xil testlarni o'tishi mumkin va biz bilan gaplashishi mumkin turing testi degan narsa bor bu nima bilasizlarmi odatda agar akalar hech narsa yo'qmi hop demak turing testi degan narsa bor ya'ni agar kompyuter inson sifatida inson kabi o'ylashni boshlasa bu degani bu u уjе insonga o'xshagan ongga ega deydi ya'ni mana shu texnologik holatda hozir turibmiz bizda atrofimizda ayting qo'limizda ayting hamma yoq ayting hamma yoq ayting ba'zi biznes analitiklar aytadiki biznes ikki turi qoladi deydi ba'zilari yopilib ketadi qolganlari atiga o'tib ketadi endi shu jarayon bizga halaqit qilyaptimi ya'ni, yani misol uchun texnologiyalar bor davron aka lekin bizga u narsa qanaqa ta'sir qilishi mumkin judayam oddiy hozir man sizlarga ayrim muammolarni aytib o'taman qarab turingla birinchi muammoni aytaman manda o'sha muammo qanday bo'lganini aytaman keyin uni yechimini sizlarga berishga harakat qilaman xudo xohlasa demak hozirgi kunda asosiy muammolardan biri bu ma'lumot tarqalish tezligi million marta oshgan bu o'z yo'lida bir nechta jiddiy muammolarga olib keladi ya'ni istalgan ma'lumotni juda yam katta tezlik bilan biz qabul qilishimiz mumkin undan tashqari inson hozir mashhur bo'lish uchun boy bo'lish uchun aytaylik muvaffaqiyatga erishish uchun o'ta aqli bo'lish shart emas bo'lib qolgan bu bir tomondan yaxshi ya'ni sizlarda ko'p aytaylik kimdir biznes qilmoqchi bo'lsa boshqa qilmqhi bo'lsangar butun tarix osing hozirgi payt eng zo'r payt hisoblanadi analitiklarni statistikasiga qaraydigan bo'lsak eng zo'r paytda biz yashayapmiz şey biznes qurish uchun boy bo'lish uchun mashhur bo'lish uchun то есть hozir o'ta o'ta ko'p imkoniyatlar bor lekin ikkinchi yomon tomoni bor buni ki tangani keyingi tomoni bor u yerda aytiladiki hozirgi kunda hatta ki ahmoq ham bemalol ahmoq ham bemalol mashhur bo'lishi mumkin yoki boy bo'lishi mumkin shuni hisobiga shuni hisobiga ko'pchilik inson o'zini miyasini rivojlantirishdan to'xtagan yoshlarni ko'rsangiz ma, man, Jake, Gotta, man. To mana maktabda ishlaganman yosh bolalar aytaylik o'sha o'n besh o'n olti yoshli o'n to'rt yoshli boalar sakkizinchi sinf sinf rahbari bo'lganman o'n uch o'n to'rt o'n besh yoshlar ularga kerak emas miyani rivojlantirish man aytaman alini rivojlantir va hokazo o q man vayner bo'laman deydi yoki man bloger bo'laman deydi yoki nima qilaman tik tokda mani am o'n mingta podpischigim bor yigirma mingta подписchigim bor reklamaga shuncha pul olaman va hokazo haqiqatdan ham bunday o'ylab qaradigan bo'lsangiz kun kechirish uchun mashhur bo'lish uchun miyani rivojlantirish kerak emas bo'lib qolgan miyani rivojlantirish modadan chiqib ketgan yaqinda kunuzga intervyu berganimda xuddi shu haqida gaplashdik man aytdimki bitta narsani tushunishinglar kerak bitta narsani tushunishinglar kerak qanchalik muvaffaqiyatga erishish jarayonida sizga miyangiz kerak bo'lsa shunchalik miya miyani rivojlantirish modaga kiradi endi bitta moment bu savolni mana shu gapni gapirganimdan keyin ko'pchilik o'ylashi mumkin davron aka nahotki nahotki miyani rivojlantirish muvaffaqiyatga erishish uchun kerak emas agar kerak emas bo'lsa siz bizga nimani o'rgatyapsiz nima qilamiz biz sizni eshitib nima qilamiz biz o'sha miyamizni rivojlantirib juda oddiy ko'p muammolarga uch duch kelmaysizlar bitta narsani tushunishinglar kerak insonni miyasida retikulyar formatsiyasi degan narsa bor ya'ni bu bizni miyamizni energiya batareykasi hisoblanadi sha batareyka qanchalik yaxshi ishlashiga qarab sizni hayotingizda psixologik holatiniz yaxshi bo'ladi mana bitta oddiy narsa kimda hozir passiv stress bor iltimos chatni yoqinglarda akalar menda deb yozinglar kimda passiv stress bor kim to'xtamasdan siqiladi kim kechasi uxlaganda qiynaladi kim doimiy ravishda o'y hayolda siqilishda bo'lib turadi kimda bor shu narsa passiv holatda a sizni kuydirib tashlamayapti sindirib tashlamayapti lekin doimiy ravishda bor go'yoki shu yeb yeb yemirib turgandey turibdi oldingizda passiv stress kelib chiqishining asosiy sababi hayot osonligi odatda juda ajoyib bo'lishi mumkin bu gapim lekin tasodif aldanganlarni birinchi qismida man bu narsani zo'r qilib ko'rsatib ketganman ho'p endi muammolar borasida asosiy muammo bu dangasalik dangasalikni ham bitta yomon turi bor eng iflos turi bor bu prokrastinatsiya deydi prokrastinatsiya nima prokrastinatsiya juda oddiy narsa qarab turingiz slaydni olib tashlashim mumkin anvar aka mushuntirish jarayonida qarab turinglar prokrastinatsiya bu dangasalikni bir turi ko'pchilik farqga e bormaydi o'ylaydiki prokrastinatsiya bilan dangasalik bir xil narsa deb o'ylaydi yo'q aslo bilim olish jarayonida imtihonga tayyonanish jarayonida ayniqsa til o'rganish jarayonida sizni yeydigan asosiy narsa bu prokrastinatsiya bo'ladi dangasalik bilan prokrastinatsiyani nima farqi bor dangasalik siqilishga olib kelmaydigan uh, jarayon prokrastinatiya bu siz siqilishga to'xtamasdan olib keladigan narsa prokrastinatsiya bu davr shunaqa davrga tushib qolasizki qanaqa ga bo'ladi siz bunday kirasizda um, aytalik ingliz ili bilan shug'ullanishingiz krak uyga keldigizingliz til bilan shug'ulanish kerak ustoz aytdi mana shu 200 ta so'zni yodla yoki mana shu narsani yodlada mana shu unitlarni bajar siz uyga kelyapsizda ikki soat ingliz tili qilish kerakmi? munday o'ylab qarasai 2 soa ingli til bilan shug'ulanishngiz kerak o'zigizni undaolmaysiz bu narsaga ya'ni siz nima deydi dangasalik qilasiz dangasalik qilishingiz hisobiga siqilasiz siqilishingiz hisobiga yana aylanib dangasalik qilasiz va bu stressga aylanadi keyin miya haligi siqilishni ko'tara olmasdan sizg aytadi u kelajakda qilasan deydi bu narsani ya'ni dushanbaga qoldirish ertaga qoldirish indinga qoldirish va hokazo muammolar shundan kelib chiqadi bu sababli siz o'zingizni muammoingizni yana qoldirasiz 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 yani keyinga qoldirasiz yoki chalg'iysiz nimaga chalg'iysiz telefonga chalg'iysiz telefonga chalg'iysiz ya'ni youtube ochasizda kirib ketasiz eng qizig'ini aytaymi youtuega kirganingizda ham siqilasiz siqilish hech qayerga yo'qolmaydi bu hozirgi bor narsa hech qachon passiv stress bo'lmagan tadqiqotlarga yuzlanadigan bo'lsak psixologik tadqiqotlarga oxirgi ikki yuz yil oldin hech qanaqa passiv stress yo'q edi hozir paydo bo'lgan narsalardan biri hozir paydo bo'lgan hozir bor hozir bu narsa bizni to'xtamasdan yemirib boryapti va shu passiv stressni hisobiga biz hech narsa qilolmaydigan bo'lib qolganmiz odatda na til o'rgana olaymiz na aytaylik qanaqadir bir e, sport bilan shug'ullanishni boshlay olamiz mana oddiy savol ingliz tilini o'rganmoqchisiz uch yil to'rt yil yoki besh yil yoki o'n yildan beri hali ham cho'zib yurib ham boshlaganingiz yo'q ingliz tili bilan shug'ullanmoqchisiz yillar o'tdi yillar o'tib ketdi там besh yil oradan o'tib ketdida siz hali boshlaganingiz yo'q chekkadan qaragan odam chekkadan mana tasavvur qilinglar birotta haligi prosta hayoliy tadqiqot bu birotta boshqa o'zga saryorliklar yoki bir kelajakdan biror kishi kelib turib bu narsani ko'raydigan bo'lsa bizni jinni deb o'ylashi mumkin ya'ni bu jinnini jinnini haligi anaqasiga o'xshaydi xulqavoriga o'xshaydi ingliztilila shug'ullashim keak shug'ullanishim kerak shug'ullanishim kerak sport bilan shug'ullanishim kerak chatni o'chirib qo'ysanglar ham bo'ladi bo'ldi akalar hop demak shug'ullanishim kerak deb yuribsizda besh yil o'tdi oradan uch yil o'tdi oradan sakkiz yil o'tdi ba'zida sakkiz yil o'tdi tasavvur qilinglar shuncha yillar o'tgandan so'ng ham siz hali ham hech narsa qilmayapsiz просто o'ylab ko'ring bu nima uchun kelib chiqyapti bu texnologiyalar hisobiga man shunga aytaman akalar agar o'z ustinglarda ishlamoqchi bo'lsanglar natija olmoqchi bo'lsanglar birinchi bo'lib mana bu narsani yutishni o'rganishinglar kerak man bugun bitta zo'r mashq beraman sizlarga xudo xohlasa agar telefoningizdan uzib olsangiz bo'ldi sizniki siz yutdigiz hisob juda ham osonlashadi yo'q ho'p demak birinchisi shuning uchun prokrastinatsiya va dangasalik hisoblanadi bir bosganlarga rahmat ho'p demak davom etamiz keyingi muammolarni ko'rib chiqamiz yana qanaqa muammolar bor birinchi muammo demak stress prokrastinatsiya dangasalik bizni yeydi to'xtamasdan shunaqa shunaqa bir yomon narsaki bu yillar umrimizni olmaymiz yillar umrimizni yemirib yuboramiz va hokazo ho'p demak keyingi muammo bu debilizm debilizm degani ahmoqlik <laughs> degani debilizm de ah, de uh, ingliz tilida ham debilizm deyilar ekan debilizm nima degani debilizm bu qo'pol qilib aytganda tupoylik juda qo'pol eshitilishi mumkin lekin bu bor gap bitta narsani tushunishinglar yani, kerak telefonlar bizni tupoylashtiryapti nima uchunligini man bugun sizlarga ilmiy isbotini tushuntirib beraman boshqa joyda sizlar eshitgan bo'lishinglar mumkin ha, bol ha demak man man bu narsani ma, eshitganman kimdir qaysidir spiker chiqadidatelefon telefon, telefon bizni tupoylashtiryapti kompyuter bizni tupoylashtiryapti deydi man bugun nima uchunligini taynab beraman sizlarga полностью tushuntirib beraman qanaqa ishlaydi miya nimani hisobiga bunaqa bo'ladi va nima uchun bu narsa bizga ham tegadi ertami kech bizga ham tegadi agar biz, biz miyamizni rivojlantirmay qo'yib ketsak sekin sekin hammamiz tupoylashib boramiz bitta zo'r um, bu borada kino bor bitta bola besh yuz yil oldinga tushib qoladi muzdi ichida yotib qolad fantastik kino lekin juda ham ajoyib syujeti bor ideokratiya kinoni nomi yotib qoladida besh yuzdan keyin uyg'onsa dunyodagi eng aqlli odam bo'ladi sababi odamlar tupoylashib ketgani hisobiga umuman aqllilar qolmaydi kelajakda ko'ryapsizlarmi bu narsani bu kinoni ssenariysi o'zi eski kino asn olganda lekin hozirgi hozirgi kunga yaqinlashgan sarimiz sekin sekin haqiqatga aylanib boryapti shu darajada muammo avjiga chiqqanki bu borada mana shu ilmiyotda yangi termin paydo bo'lgan yangi atama qarab turinglar muammo shu darajadaki hattoki ilmiyotda yangi atama paydo bo'lgan raqamli debilizm bu atama psixologiya tasavvur qilinglar ilmiyot bizni raqamli texnologiyalar miyamizni susaytirganiga atama chiqaryapti juda yam katta muammo bu pandemiya pandemiyadan oldin boshlanib bo'lgan ko'pchilik o'ylaydiki virus tudasi yo'q mana bizni o'ldira turgan narsa qo'limizda hammamiz hozir mani ham ko'rib turibsiz katta ehtimoli davron foyda ham keltiryapti albatta ha albatta ha hech qachon bitta narsa ham yuz foiz yomon hech qachon bitta narsa yuz foiz yaxshi bo'lolmaydi bunaqa narsa bo'lmaydi dunyo oq qaraga ajralishi juda qiyin odatda kulrang oradagi qanaqadir boshqa ranglar ham bo'ladi bu nima degani qalam bilan rasm chizishim mumkin qalam bilan xat yozishim mumkin qalam bilan kimnidir o'ldirishim mumkin yoki yana bir narsa qilishim mumkin ko'ryapsizlarmi bitta qalam bu yaxshi ham emas yomon ham emas uni ishlatishga qarab telefon bilan ham xuddi shunaqa telefon o'zidan o'zi yaxshi yomon bo'lib qolmaydi lekin aksariyatimiz shu ловушкаga tushib qolyapmiz ya'ni aylanib ketib qolamiz ichiga ho'p demak hozir miya qanaqa ishlashini man sizlarga morfologik xususiyatini tushuntirib beraman undan keyin undan keyin funksiионалni ko'rsatib beraman ya'ni siz miyangizni qanaqa ishlashini yaxshilab tushunib olasiz shu bilimni egallash orqali siz o'zingizda turli xil odatlar shakllantirishingiz mumkin bo'ladi aqliy odatlar misol uchun diqqat xotira um, va hokazo va hokazo bo'ldimi ko'rinyaptikanmi bo'ldi ketdi qarab turinglar bo'ldi o'chirsanglar ham bo'ladi inson miyasi uchta asosiy qatlamdan iborat bola aytaylik mana shu miya deb oladigan bo'lsak man rassom emasman miyada uchta qatlam bo'ladi uchta qatlam bo'ladi odatda reptil hisoblanadi birinchisi reptilniй мозг deyiladi bu репtilniй mозг odatda bizni eng past narsalarimizga javob beruvchi funksiyalarni o'z ichiga oladi misol uchun ovqat yeyish там hojat qo'rquv aytaylik nimadandir o'ta qo'rqish aytaylik tam, e, e, tam fobiyalar bir balolar bir balolar bir balolar bir balolar va oh, hokazo odatda genetikaga tegishli ko'p narsa reptil reptil miyani ichida yotadi ho'p limbik tizim bor так limbik tizim bor sizni miyangizdagi limbik tizim emotsional miya hisoblanadi emotsiyalarga javob beradi emotsiya emotsiyalar ya'ni tuyg'ular yig'lash tam sevish va hokazo man doim aytaman sizni ruhiy holatingiz bilan ruhiy holatingiz bilan bu dunyodagi bir biriga link qilib turuvchi narsa bu miya hisoblanadi miya bu apparat misol uchun birorta joyni man jarohatlab qo'ysam siz qaysidir emotsiyani his qilmay qolishingiz mumkin bunaqa narsalar ko'p kuzatilgan endi uchinchi va asosiy narsa bor inson sifatida sizga eng asosiy narsa bu neokorteks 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 bu bu ongimizga va ongimizni funksiyalariga javob beruvchi eng yuqoridagi qatlam hisoblanadi bu qatlam shu darajada kichkinakin ikki yarim ikki millimetr bo'ladi ozgina bo'ladi miyani ustini salfetkaga o'xshaydi bu yerda taxminan o'n sakkiz milliardda neyron bor jami miyada misol uchun sakson milliarddan yuz milliardgacha bo'lsa har xil bo'lishi mumkin faqat yuz milliard yoki faqat sakson milliard emas ba'zida ko'proq bo'ladi bazida kamroq bo'ladi примеrно taxminan sizni neokortekz ya'ni ongli ravishda birorta qaror qabul qilishingizga javob beruvchi neyronlar soni ya'ni neyron nima neyron bu miyaning hujayrasi bu kichkina kompyuter shu kompyuterchilardan sizni miyangiz iborat ko'pgina bo'lib turib birga ishlaydi endi o'n sakkiz milliardta neyron bor va shu neyronlar hisobiga siz fikrlay olasiz endi muammo nimada bu narsani tushundik bu morfologiya ho'p davron aka morfologiyani tushuntirdingiz morfologiya degani tuzilish degani miyani tuzilishini tushuntirdingiz miyani mana bunaqa limbik tizimi reptil tizimi borligini bildik neokorteks borligini bildik bizni dangasaligimiz bizni dangasaligimiz так bizni dangasaligimiz dangasalik stress stress va hokazo muammolarimizga buni tuzilishi qanaqa ta'siri bor ta'siri bor to'g'ridan to'g'ri doğru. hozir man bu narsani shu tizimlarni funksiyalari orqali sizlarga ko'rsatib beraman tizimlarda uchta funksional bo'ladi odatda uchta funksional yana bir marta tushuninglar miya miyaikki xil xil turga bo'linadi ishlash bo'yicha va tuzilish bo'yicha hozir man sizlarga tuzilmani ko'rsatdim bu bizga juda judaham kerak bo'ladi ayniqsa ertaga chet tilda so'zlarini o'tganimizda hozir tushunishinglar kerak bo'lgan va asosiy narsa nimadan iborat bo'ladi miyada miyada uchta asosiy tuzilma bor ishlash bo'yicha uchta asosiy tuzilma bor ruchkalarni olinglar blaknotdan olinglar yozib olasizlar hozir demak birinchi tuzilma qarab turamiz hop haligiq olib chiqamiz yigitlar ayn olib chiqamiz ekranga ho'p birinchi tuzilma то есть miyamizdagi tizimlar va tuzilmalar birinchi tuzilma bu defolt tizimi defalt tizimi ikki ming birinchi yilda markus reychel degan inson tomonidan ixtiro qilingan ya'ni borligi aniqlangan bu tizim bizga g'oyalar fikrlash mana siz fikrlaysizku diqqatingizni yig'asizku hamma narsaga defolt tizimi javob beradi defolt tizimi javob beradi ya'ni bitta narsani tushunishingiz kerak defolt tizimi bu sizni fikrlashingizga javob beruvchi narsa qanchalik defolt tizimingiz kuchli bo'lsa qanchalik sizni defolt tizimingiz siz bilan ongingizni orasidagi link kuchli bo'lsa shunchalik shunchalik siz baquvvat bo'lasiz fikrlashda işte. любой ixtirolar любой g'oyalar va hoa aynan defolt tizimi orqali amalga oshiriladi defolt tizimi bu go'yoki kompyuterni ichidagi matia platasini asosiy hisob kitob qismiga o'xshaydi tushunyapsizlarmi ho'p defolt tizimi ho'p keyingi tizim markaziy bajaruvchi tizim markaziy bajaruvchi tizim bu tizim sizna qanaqadir ma'lumotni qabul qilishingizni ta'minlab beruvchi narsa misol uchun mana hozir eshityapsizlarda katta ehtimol bilan markaziy bajaruvchi tiziminglar shu diqqatinglarni manda ushlab turibdi ko'ryapsizlar eshityapsizlar mana o' mingdan ko'p odam ykio'n besh mingga yaqin kishi o'n besh mingdan ko'p kub odam ko'rib o'tiribdi hozir mani ko'ryapsizlar ko'ryapsizlar nimanidir qabul qilyapsizlar bu narsani markaziy bajaruvchi tizim qiladi ho'p keyingi tuzilma bo'yicha tizimlar bu muhimlikni aniqlovchi tizim muhimlikni aniqlovchi tizim bu qanaqa tizim bu nimaga bizni diqqat e'tiborimiz chalg'ishini aniqlovchi tizim ya'ni misol uchun man hozir o'tirib qanaqadir ish qilib o'tirsam mana bu yerda munday nimadir qimirlasa mana bunday ko'raman shu shu tizimi mana ishlab turadi bu ba'zida signalizatsiya deyman bu tizimni ya'ni bizni xavf xatarimizni olib turadigan tizimlardan biri ya'ni nimadir qimirlasa qaraysiz bu juda ham oddiy qara insonni miyasi qanaqa yaralgan u tuzilishi ichida o'sha o'sha signalizatsiya o'rnatilgan ya'ni muhimligini aniqlovchi tizim endi yani, shu uchta tizim bor shu uchta tizim bizni miyamizda bor muammo nimada mandan so'raydi davron aka yana bir marta yozib olinglar defolt tizimi fikrlashga javob beradi defolt tizimi ma man hozir yana ham yoritibroq tushuntirib beraman sizlarga shu narsani mana hop uh, defolt tizimi sizni de o'ylashingizga fikrlashingizga javob berib oladi uh, ikki ming birinchi yilda markus rechel tadqiqotlar orqali aniqlagan defolt tizimi borligini ikkinchisi um, tak defolt tizimi bo'lsa hozir bir daqiqa ho'p ikkinchisi ikkinchi tizimimiz ya'ni markaziy bajaruvchi tizimimiz bizda qabul um, qilishga javob beradi qabul qilishga javob beradi va muhimligini aniqlash aniqlovchi tizim bor muhimligini aniqlovchi tizim bu odatda bizni harakatimizni va diqqat e'tiborimizni qayerga yo'naltirishimizni biz uchun belgilab beruvchi tizimdir bu narsani обязательно yozib olinglar bizga kerak bo'ladi defolt tizimi haqida yana alohida man aytib beraman defolt tizimi defolt tizimini rivojlantirish mumkin mana ko'pchilik hozir hayron qolyapti o'qituvchilar pedagoglar man boya aytaman defolt tizimi bor defolt tizimi bor demak markaziy bajaruvchi tizim bor va muhimligini aniqlovchi tizim bor ya'ni ko'ryapsizlar mana uchta tizimga tizimga bo'linadi miya ishlash bo'yicha yana bir marta aytyapman bu shartli bo'linish men o'zi aslini olganda undan ancha murakkab ancha murakkab endi defol tizimi fikrlashga javob berar ekan mana bu fikrlashga javob berar ekan bu narsani tushunib oldik fikrlashga javob beradi defol tizimi markaziy bajaruvchi tizim markaziy bajaruvchi tizim muhimligini aniqlaydi ya'ni um, qabul qilishga javob ber aniqroq qabul qilishga mana bu bo'lsa bizni e'tiborimiz boshqa e'tiborimiz boshqa endi muammo nimada nima uchun insonlar to'polashyapti juda oddiy defolt tizimi fikrlovchi tizim ishga tushish uchun ishga tushish uchun o'rtacha o'rtacha taxminan yigirma uch daqiqa vaqt kerak bitta ishda işte um, o'zingizni diqqatingizni ushlab turishingiz kerak bo'ladi yigirma uch daqiqa momayi endi har то есть yigirma uch mana bitta ish bilan shug'ullanishni boshlaysiz misol uchun ingliz tili bilan shug'ullanmoqchisizda yigirma uch daqiqadan keyingina sizni miyangizga ingliz tili yuklanishni boshlaydi ingliz tili haqidagi ma'lumot yuklanishni boshlaydi undan erta emas undan kechroq bo'lishi ehtimoli bor eng qizig'i lekin erta bo'lmaydi oatda endi statistika bo'yicha har o'n o'n besh daqiqada biz telefonga chalg'iymiz statistika bo'yicha mana matematikani qaranglar mana shu joyida man man g'alati bo'lib qolganman lekin haqiqat nimadan iborat yigirma uch daqiqa kerak bizga diqqatni yig'ib olish uchun har o'n o'n besh daqiqa bizni telefon chalg'itadi qaysi payt biz diqqatimizni yig'amizda defolt tizimimiz fikrlash tizimini ishlatishni boshlaymiz bu narsani imkoni yo'q ko'ryapsizlarmi ya'ni siz endi chuqurlashganingizda telefon tars tuzadi tudadaligini yana chuqurlashganingizda mavzuga tars telefon uzadi yana chuqurlashganingizda yana uzat telefon va hokazo va hokazo ya'ni hech qanaqasiga siz chuqurlasha olmaysiz mavzuga mavzuni chuqur o'rgana olmaysiz buni imkoni yo'q просто endi ikkinchi tizim ma'lumotni qabul qiluvchi tizim yonsa bu yonsa yani. yani defolt tizimi olmaydi bu o'tsa defolt tizimi ishlashi mumkingina xolos ya'ni ikkita tizim birdaniga ishlay olmaydi bu nima degani ya'ni ma'lumotni qabul qiluvchi miyani tizimi bilan fikr miyani tizimi ir birdaniga olmaydi degani bu degani siz yoki telefoningizda ma'lumotni qabul qilish bilan shug'ullanasiz yoki fikrlashingizni o'stira olasiz ikkitasini birdaniga qila olmaysiz agar siz telefoningizga har o'n daqiqa o'n besh daqiqa chalg'iydigan bo'lsangiz agar siz o'z telefoningizga hech har yarim soat chalg'iydigan bo'lsangiz siz katta ehtimol bilan bu hayotda hech narsani o'rgana olmaysiz buni imkoni yo'q fiziologik imkoni yo'q shunaqa yaralgansiz tushunyaps shu joyda muammo kelib chiqyapti ilgari odamlar ilgari odamlar telefoni bo'lmagan devaysi misol uchun man man yoshligimda kun bo'yi telefon yurardim kun bo'yi telefon yurardim iloji yo'q nimadir qilardik gaplashardik hokazo ya'ni fikrlovchi defolt tizimi ilgarigi odamlard ko'proq ishlagan shuni hisobiga oldin odamlar aqlli bo'lgan deyishadi sababi bor tuzilish bo'yicha bir xilmiz muhit boshqacha texnologiyalar bor va halaqit beruvchi narsalar bor shuning uchun tushuninglar ikkita tizim birdaniga olmaydi siz yoki fikrlisiz siz yoki nimanidir qabul qilish bilan shug'ullanasiz qabul qilib turib undan keyin telefonni qo'yib misol uchun birorta leksiyani mana bugun mani master klassimni ko'rdinglar keyin qanchadir vaqt muddat shu haqida fikrlab yozgan narsanglarni tahlil qilib konspekt qilib man tavsiyam sizlarga konspekt qilinglar bugun eshitgan gapinglarni eslagan narsanglarni konspekt qilinglar miyadagi ma'lumotni konvertatsiyasi hisoblanadi konspekt bu judayam judayam kuchli baquvvat narsa defolt tizimi bilan ong orasida bog'liqlikni hosil qiladi siz aqllilashib borasiz borgan sari to'g'ri qaror qabul qilishni boshlaysiz analitik qobiliyatlaringiz o'sadi mantiqingiz o'sadi kamroq xato qilishni boshlaysiz va hokazo hayotingiz sifati oshadi xullas kalom qo'pol qilib aytganda bu yerda bitta narsa borki ko'rib turibsizlar mana miyani tuzilishi mana bunaqa texnologiyalarga moslashmagan tamom miya u qadimgi narsa tushunyapsizmi bu kecha chiqqan narsa qo'limdagi narsa kecha chiqqan o'zgarib bololmaydi o'zidan o'zi hech qanaqasiga bu narsa imkoni yo'q bu yerda ham xuddi shunaqa siz yoki тупойlashib <laughs> borib narsa qabul qilasiz to'xtamasdan yoki o'sha narsa qabul qilishingizni cheklaysizda kamaytirasizda nimadir o'rganasiz итоги shu ikkitasi birdaniga bo'lolmaydi ielt sakkiz yarim olmoqchimisiz o'ziz chekling telefondan sport bilan shug'ullanmoqchimiz o'zigiz cheklang telefoni aqliy qobiliyatingizni o'stirmoqchimiz o'ziz cheklang telefoni biznes bilan shug'ullanmoqchimiz o'ziz cheklang telefonni любой yuqori muvaffaqiyatga erishgan inson o'zini telefondan birinchi o'rinda cheklaydi ahamiyat bering shu narsaga bu korrelyatsiya bekordan bekor emas bu narsa hech qachon bekordan bekor bo'lmagan ham bu yerda konkretni qanaqadir qonuniyat bor qonuniyat nimadan iborat u insonlar bir narsaga bitta qanaqadir muammoga 'shu qanchadan vaqtdan ko'proq o'zini berishga imkoniyati bor har o'n daqiqa telefonni koylab ko'ravermaydi agar telefonni o'zingizni tiysangiz bo'ldi agar 'sha uch kunlik master klassdan telefondan o'zimni tiyishni o'rgandim davron akadan desanglar все sizlar yutdinglar shu bir donagina narsa bilan sizlarga katta natija bo'ladi ho'p endi insonni aqliy qobiliyatlari borasida qarab turinglar aqliy qobiliyatlar bir nechta turga bo'linadi bir nechta turkumga mn sizlarga asosiylarini rivojlantirish shug'uilantirishni o'rgataman обяательно telefondan o'zingizni uzishni ham o'rgataman bugun yana bir marta aytdim vazifa ham beraman hali xudo xohlasa oxirida vazifa sovg'adan tashqari vazifam bor bitta narsani tushunishingiz kerak aqliy faoliyat bu umum rivojlantiruvchi narsalardan biri ba'zilar mana chiqib olib gapiradigan odamlar bor man ko'rganman bunaqalarni ta'limda ham bor в принципе ular aytadiki voy xotirani rivojlantirish logikani rivojlantirmaydi logikani rivojlantirish kerak uni rivojlantirish va hokazo man sizlarga bitta so'o ochmn aqliy qobiliyatlar общий rivojlanuvchi narsa bu nima degani agar siz xotirangizni rivojlantirsangiz katta ehtimol bilan siz qolgan hamma narsani rivojlantirishni boshlaysiz misol uchun siz qo'lingizni shug'ullantirib oqizni sug'ulantirmay qo'yasizku tanangizda miyada unaqa narsa yo'q miyada kognitiv xususiyatlar bir xil bitta kanaldan o'tadi hammasi hammasi bitta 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 bo'limga bo'limga ajraydi tushunishinglar kerak shu narsani endi aqliy qobiliyatlarni man bir nechtasini klassifikatsiya qilib chiqaman mani nazarimda asosiylarini demak birinchi aqliy qobiliyat bu xotira xotira nima xotira bu xotira bu mana man o'zim ta'rifimni berganman xotira bu inson miyasining turli xil ma'lumotlarni saqlash va kerakli vaqtda ishlatish qobiliyati yana bir marta xotira bu inson miyasida bor bitta qobiliyat ya'ni xotira orqali siz nimanidir saqlaysiz kerakli paytda ishlatasiz kimdir aytishi mumkin davron aka nima degani kerakli paytda ishlatasiz ba'zda kerakli paytda ishlata olmasligingiz mumkin tilim uchida turibdi kim bilan bo'lgan plyus qo'yib yoringlar chatga tilim uchida turibdi misol uchun yo chatna o'chirmadinglar to'g'rimi o'chirmanglar tilimni uchida turibdi kimda bo'lgan misol uchun mana bitta aktyor turibdi aktyor ismini bilasiz aktyor yuzini ko'rgansiz kecha besh minut oldin gaplashdingiz aktyor haqida tilinizn uchida turibdi haqiqatdan ham lekin ma'lumotn olib bo'mayapti miyada kimda bo'lgan bu narsa plus qo'yib yuboringlar pluslar ketdimi bo'ldi endi ketyapti ya'ni zapis запсya bir marta qarab turinglar xotira bu inson miyasining turli xil ma'lumotlarni saqlab qolish va kerakli vaqtda ishlata olish agar siz kerakli vaqtda nimadir eslayolmasangiz saqlagandan foyda yo'q va hokazo ho'p davomiga kreativlik kreativlik bu bor ma'lumotlarni ishlatgan holda yangilik qila olish ya'ni bor ma'lumotlarni ishlatgan holda yangilik qila olish nimaga bunaqa bor ma'lumotlar ho men tushuntirib be'yaman ma'lumotdan tashqari ishlaolmaydimi hech qachon Xo'p, yoki tez o'zgaruvchi holatda to'g'ri qaror qabul qila olish qobiliyati ya'ni o'zgaryapti hamma narsa tez tezda qaror qabul qilishngiz to'g'ri va boshqalarning miyasiga kelmagan to'g'ri qarorlarni qabul qilsangiz katta ehtimol bilan sizni kreativ inson deysiz. aqliy chidamlilik nima bu charchoqqa qaramasdan uzoq muddat davomida aqliy ish qila olish charchoqqa qaramasdan uzoq muddat davomida aqliy ish qila olish bu aqliy chidamlilik ya'ni siz chidamlisiz charchasangiz ham ishlayverasiz ishlagingiz kelmasa ham ishlayversiz chidaverasiz любой narsaga bu narsani aqliy chidamlilik deydi man sportdan misol keltirib beraman o'n besh kilometr yugurganda yarmiga charchaydi ko'pchilik o'n besh kilometr yugura olsangiz ham charchaysiz lekin shu charchoqqa qaramasdan дальше yugurishda davom etaversangiz siz chidamli inson hisoblanasiz aqliy chidamlilik ham shunaqa charchasang ham qilaveryapsanmi demak sn aqliy chidamlisan bu narsani ham o'stirish mumkin o'zida demak qarab turing diqqat nima diqqat nima diqqat bu aqliy kuchni xohish orqali istalgan joyga yo'naltirish qobiliyati yana bir marta sizni e'tiboringiz bor aqliy kuchingiz bor xohish orqali kitobga diqqat qilasiz nimagadir diqqat qiiz sizni xohishingiz ya'ni ongli xohishingiz orqali boshqariladigan aqliy kuch bu diqqat diqqat siz diqqatingizni mana e'tibor bilan diqqatda nima farqi bor e'tibor bu reflektor narsa man doim aytaman e'tibor bu reflektor narsa lekin diqqat diqqat bu asosiy narsadan biri endi man sizlarga sir ochishim mumkin balki sir bo'lmaydi agar kimdir mani misol uchun uper qatnashgan bo'lsa boshqa joyda qatnashgan bo'lsa sir bo'lmasligi kerak sizlar uchun lekin gap nimadan iborat aqliy faoliyatlarni eng asosiysi aqliy faoliyatlarni qiroli aqliy faoliyatlarni eng kerakligi bu bu akalar bu diqqat yaxshilab tushunib olinglar shu narsani aqliy faoliyatda eng kerakligi bu diqqat mana mas lengaz, mas lengaz, mas lengaz, man sizlarga hozir shu narsani isbotlab berishga harakat qilaman undan so'ng undan so'ng man diqqatni qanday qilib rivojlantirish mumkinligini tushuntirib beraman agar siz diqqatingizni rivojlantira olsangiz siz ongli ravishda o'zingizni aqliy kuchingizni tilga yo'naltira olasiz chalg'imaysiz hech narsaga siz ongli ravishda o'zingizni aqliy e'tiboringizni sportga yo'naltira olasiz chalg'imaysiz hech narsaga va natija olasiz man doim aytaman fikrlashingiz yaxshi yomon bo'lishi kerak emas yaxshi yomon fikrlash laj umuman kerak emas narsa hech qachon eng kerakli narsa nimadan iborat fikrlashingiz samarali yoki samarador samaad mana samarali yoki samarasiz bo'ladi samarali degani sizni fikrlash sizga foyda keltiryapti samarasiz degani sizni fikrlashiz sizga foyda keltirmayapti foyda deganda sog'liq pul там baxt любой narsani tushunishingiz mumkin foyda sizlar uchun nima bo'lsa o'sha narsa foyda lekin bitta narsa agar sizni fikrlashingiz sizga yordam beryaptimi siz o'sha fikrlash hisobiga yaxshi yashayapsizmi sizni fikrlashingiz hisobiga nimadir o'rgana olyapsizmi demak siz to'g'ri fikrlayapsiz va to'g'ri fikrlash uchun umuman olganda diqqat kerak endi asosiy savol diqqat bilan e'tiborni qanday farqi bor <laughs> diqqat bu ongli ravishda e'tibor qayergadir jamlash bu ikkitasi bir xil narsa faqatgina kuch borasida ya'ni bittasi ikkinchisiga ta'sir qilish borasida bir birini ustida turadi ya'ni e'tibor bu reflektor narsa misol uchun man hozir turibman turibman gapiryapman studiyada nimadir tushib ketdi orqada gurs desa bunday qarayman qarayman va hokazo diqqat diqqat bu shu e'tiborni ongli ravishda qaratish misol uchun ma man o'tiribmanda raqam yodlayapman nimadir gurst tushib ketdi man diqqatimni yiqqan holatda e'tiborim mani chalg'itishga harakat qiladi lekin man diqqatimni yigqan holatda ongli ravishda faqatgina shu ishga qarab turamanda o'zimni chalg'itmaslikka harakat qilaman o'sha diqqat ya'ni e'tiborni ongli ravishda boshqarish bu diqqat e'tibor agar diqqatingizni misol uchun e'tiboringizni qo'yib yuborsangiz bu пrрosta e'tibor bo'ladi e'tibor beraverasiz hamma narsa qiziqan joyingizga v hokazo diqqat bo'lsa o'sha narsani ongli ravishda jamlashda bitta ishga qaratish endi ya'ni e'tibor reflektor jarayoni ho'p diqqatni ongli ravishda işte, boshqarilgan e'tibor endi diqqat chalg'ishi miyamizning tabiiy mexanizmi ya'ni inson shunaqa yaralgan man sizlarga bitta narsa aytaman любойy tomondan kelaylik bu narsaga agar sizni miyangizda nimadir bormi agar sizni tabiatingizda nimadir bormi demak siz shunaqa yaralgansiz bu narsaga qarshi chiqish ahmoqlik inson biologik qonun qoidalarni yoki fizik qonun qoidalarni yaratgan emas va o'zgartira olmaydi tabiiyki siz bu narsani ichida bo'lasiz xolos shuning uchun man doim aytaman o'yinni qonun qoidasini bilgan inson ko'proq dividend oladi dividend nima degani dividend degani foyda degani foyda sifatida de, любой narsani ko'rishingiz mumkin sog'liq baxt pul farqi yo'q siz uchun nima foyda siz uchun nima muhim o'sha narsa sizni dividendingiz agar siz miyangiz qanaqa ishlashini aqliy qobiliyatlar qanaqa bo'lishini dangasalikni qanday yengish mumkinligini yaxshi tushunib olsangiz agar siz bugun durup, man sizlarga beradigan mashqlarni keyinchalik ishlatsangiz dalsha ishlatib turib man uch kun ichida emas master klass ichida emas dalsha hayotingiz borasida ishlatib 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 borsangiz siz katta katta dividendlar olishni boshlaysiz a bugun geçe, man sizlarga hozirgacha mana hozir mashqqa amaliy mashq beraman hozirgacha shuncha yozib kelgan bilimlarim va hzo bu umumiy bilim umumiy bilim nima uchun kerak umumiy bilim sizni depol tizimigizni yaxshiroq ishlatadi ko'proq narsani bilsangiz to'g'riroq qabul qaror qabul qilasiz va o'ziniz haqingizda ko'proq narsa bilib olasiz juda ajoyib narsa nimadan iborat bizni boshqaruvchi faktor bu miya bizni boshqaruvchi asosiy narsa bu miya lekin ko'pchilik miya qanaqa ishlashini o'rganmaydi nimaga hamma narsa miyadan kelib chiqadigan bo'lsa dankasaligigiz miya til o'rganish kerak miya rivojlantirsh kerak miya diqqatr lekin miya qanaqa ishlashini bilmaganingizdan keyin siz qiynalasiz tabiiyki man o'zimni qiladigan ishimni samaradorligini asosiy sabablaridan biri bu man juda yaxshi bilaman miya qanaqa ishlaydi miya qachon mani aldamoqchi miyani qanda qilib aldash mumkin meyaga qanda qilib ta'sir o'tkazish mumkin то ест tarif ta'riflarni bilaman nima qilish kerak qayerdan va hokazo o'sha iplarni torta olaman shu iplarni tortishni o'rgansangiz siz katta ehtimol bilan juda judayam samaradorli hayot kechirasiz ya'ni sizni har bitta vaqtingiz har bir sekundingiz har bir minutingiz qanaqadir foyda bilan o'tishni boshlaydi ya'ni siz foydalanishni boshlaysiz vaqtdan foydalanish shunaqa bo'ladi vaqtdan foydalanish bu bu sizda bor bilimlarni ishlatish orqali natija olish yozib oling yozib oling shu joyini vaqtdan to'g'ri foydalanish bu sizda bor bilimlarni ishlatish orqali natija olish natija olish agar bor bilim prosta bor bilim haqida gap ketmayapti bilim bo'lsa bo'ladika lekin bor bilimdan foydalanaolsangiz siz natijadasiz endi demak tushunarli qarab turing endi diqqat chalg'ish mexanizmi man sizlarga bitta savol beraman qushchalar haqida hikoya qarab turing ikkita qushcha bor ikkita qushcha bor tasavvur qilinglar prosta shunchaki bu nima deydi bu narsani aqliy aqliy tadqiqot deyiladi ya'ni prosta xayoligizda bitta narsa o'tkazib ko'rasiz hozir ruchkalarni qo'ying bloknotlarni qo'ying o'zingizni ozgina bo'sh qo'yingda bitta kichkinagina mashq qilib ko'ramiz tadqiqot o'tkazib ko'ramiz manimcha hammanlarda bir xil natija bo'ladi prosta fikriy aqliy tadqiqot tasavvur qiling ikkita qushcha bor bittasi qizil bittasi qora qizil qushcha bor qora qushcha bor qora qushchani diqqati o'ta kuchli qora qushchani diqqati o'ta kuchli qora qushda shunaqa diqqat kuchliki u donni cho'qiganda hech narsaga chalg'imaydi ya'ni qora qushchani diqqati shu darajada kuchliki mana don don tashlab qo'ysang ovqat cho'qiydiyu chikchik ichk ovqat yeydi hech narsaga chalg'imaydi umuman hech narsaga chalg'imaydi boshini ko'tarmaydi bir soat don cho'qish kerakmi bir soat donni cho'qib cho' cho'qib tashlaydi tamom keyin bu qora qushcha ya'ni qora qushcha qanaqa ekan u chalg'imas qushcha ekan u diqqati o'ta kuchli qushcha ekan ikkinchi qushcha bor u qushcha qizil qushcha qizil qushcha har harakatga chalg'iydi munday choqiydi munday boshini ko'tarib chalg'ib turadi yana a cho'qiydi cho'qiydi yana boshini ko'tarib chalg'ib turadi yana yana cho'qiyi cho'qiydi sal turib yana boshini ko'taradi atrofigaradi qaraydi analiz qiladi va hokazo endi savol qaysi qushcha ko'proq yashaydi qizilmi yoki qorami chat ketdi aka qizil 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 diqqat bu bizni bizni miyamizga tabiiy tabiiy yaralish jarayoninlarda o'rnatilgan mexanizmlardan biri bu narsa diqqat chalg'ishi aniqroq bu normal holat siz o'zingizni diqqatingiz chalg'ishini voydod deb qabul qilmang bu siz uchun qilingan narsa bu go'yoki anaqaga o'xshaydi moshinani signalizatsiyasiga o'xshaydi nimadir qimirlasa orqangizga qaraysiz ko'ryapsizmi qanaqa aqlli mexanizm hayron qolish kerak o'z asini oa va yig'lash kerak emas umumn olganda yig'amanglar manamana shu yerda master klassga keldinglarmi meng yomon ko'rgan odamlar nolaydigan insonlar nolaydigan inson eng yomon ko'rgan insonim sababi bu таm muammolar bir balolar o'rnidan turib nimadir qiladigan insonlar yoqadi o'xshasa o'xshamasa уже boshqa masala harakat bizdan harakat bizdan oxiri nima bilan tugashi noma'lum bo'lsa ham harakat sizdan siz nima qilishingizga qarab bo'ladi odatda shuning uchun tushuninglar bitta narsani diqqatingiz chalg'ishi bu tabiiy jarayon ko'ryapsizmi o'zingiz yozyapsiz qizil qishucha tirik qoladi katta ehtimol sababi uni yeb ketmaydi hech kim har narsaga chalg'iyapti u qarayapti Boar, bu mexanizm bizda bor любой tiri jonda bor bu narsa qimirlasa qarash bor hammada bu sizni saqlovchi narsa endi bu yerdan kelib chiqdiki diqqatimizni diqqatimizni biz qanday rivojlantirishimiz mumkin faqatgina chalg'igimiz kelgan paytda chalg'imaslik orqali tamom boshqa yo'li yo'q man boshida aytdim diqqatni rivojlantirish bitta yo'li bor man hozir ikkita asosiy mashq qilib berib ketaman sizlarga bitta yo'li nimadan iborat chalg'igiz kelyapti lekin chalg'imaslikka irodangizni etyapti shu narsa diqqat bu narsa diqqat endi nima uchun diqqat asosiy aqliy qobiliyat shu narsa haqida bir marta o'ylab ko'rishmaslikni tavsiya qilaman qarab turing xotirani rivojlantirish uchun xotirani rivojlantirish uchun shug'ullanish kerak shug'ullanish uchun aqliy aqliy ongli ravishda siz o'z harakatlaringizni nimagadir nisbatan yo'naltirishingiz kerak misol uchun kreativlikka rivojlantirish uchun ko'proq ma'lumotni qabul qilish kerak va ko'proq masalalarni yechish kerak u yerda ham o'sha masalalarni yechimiga yoki ma'lumotni qabul qilishga siz o'z diqqatingizni rivojlantirishingiz kerak bo'ladi ko'ryapsizmi mana diqqat bu poydevorig narsada pastda diqqat turadi ustiga hamma narsa quriladi odatda diqqatda muammo mani reklamamni ko'rgan bo'lsanglar kim haligi reklamamni ko'rdi kalitni eshikni yopganimni chatni yoqingda abrork kim o'sha reklamamni ko'rdi men deb yozib yuoringlarda men deb yozib yuboringlar kim o'sha reklamani ko'rdi man eshikni yopdim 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 shu <laughs> eshikni yopdimda moshinada o'tiribman eshikni yopdimmi yopmadimmi esimda yo'q qulfni olyapsiz eshikni oldiga kelyapsizda eshikni qulflayapsiz ko'pchilik o'ylaydiki eshikni qulfladim degani mani aqliy ya'ni xotiramni xotiramni hisobiga bo'ladi ya'ni nimadir yani, unutib qo'yaman misol uchun eshikni qulflab turib pastga tushamanda padezdda turibmanda o'zimga o'zim aytyapman eshikni qulfladimi qulflamadim ko'pchilik o'ylaydi bu xotirani eshigi yo'q xotirada emas gap diqqatda gap siz bunday bunday eshikni qulflayapsizda hayolingiz boshqa joyda siz o'ylayapsiz nimadirlarni o'ylab o'ylayapsiz hoi обед qilaman bunday qilaman bunday qilaman chiqib ketdingizda keyin esingizda yo'q eshikni qulufladimi yo'qmi sizlarga bitta kichkina tadqiqot kalitni olasizlar solasizlarda eshikni qulflayapman bir eshikni qulflayapman deb buriiz bundan oxirigacha unutmaysiz diqqatda gap ko'pchilik man ismini unutib qo'yaman deydi ismini unutmayapsan hayoling boshqa joyda sani hayoling boshqa joyda insonni ismini eslab qolish yoki yuzini eslab qolish qiyin joyi yo'q o'zi aslida imonika bilan shug'ullanib super xotiraga ega bo'lishi shart emas просто odamga diqqat qaratish kerak ko'ryapsizlarm shuning uchun yana bir marta aytyapman diqqat poydevori agar sizni diqqatingiz rivojlanmagan bo'lsa diqqatni qanday rivojlantirishni bilmasangiz siz fail bo'lasiz ya'ni til o'rgana olmaysiz точно imtihonga tayyorlana olmaysiz aniq sababi o'zingizni diqqatingizni qaratishingiz kerak til o'rganish uchun til o'rganishga diqqatingizni qaratishingiz kerak imtihonga imtihonga tayyorlanish uchun ko'ryapsizmi hamma narsa diqqatni ustida yotadi va diqqat bu poydevor endi sizlarda savol tug'ilgan ho'p davron aka juda zo'r yaxshi chiroyli gapirib berdingiz, tushuntirib berdingiz. endi savol diqqatni qanday qilib rivojlantirish mumkin nima qilib nima qilib rivojlantirsam bo'ladi umumn olganda diqqatni rivojlantirish mumkinmi hozir mana mə? shu savolga javob berishga harakat qilaman xudo xohlasa sizlarga bitta mashq beraman bitta narsani tushuninglar mashq bajariladigan narsa mashqni bilib olishdan foyda yo'q iltimos sizlardan mani vaqtimni zoyga ketqazmanglar o'zinglarnikini тем более mashq beramanmi bajaringlar bajaringlar endi diqqat shug'ullantirish mumkinmi savol tug'ilyapti savol ha javobim ha lekin ha va yo'q birdan juda ajoyib javob to'lishi mumkin bu nima degani diqqatni shu darajada kuchli qilib tashlash uchun misol uchun dunyodan uzilish darajasida kuchli qilib tashlash uchun siz asosan defolt tizimi bilan ishlashni o'rganishingiz kerak lekin boshlanishda bu narsani imkoni bo'lmaydi boshlanishda siz nimani o'rganishingiz mumkin diqqatingiz chalg'igan payt diqqatingizni diqqatingiz chalg'ayapsanmi deb tutib turib orqaga qaytarishni o'rganishingiz mumkin shu qobiliyatni o'zingizni rivojlantirsangiz sizni diqqatingiz borgan sari kuchayishni boshlaydi sizni diqqatingiz borgan sari kuchayishni boshlaydi endi bizni miyamizda neyro degan narsa bor va miyani oldi qismi mana ko'ryapsizlar qizil bilan bo'yab qo'yilgan bu darsa lateral qatlam darsa mana yozib olsanglar ham bo'ladi darsa lateral qatlam bu bizni irodamizga javob beruvchi qatlamlardan biri irodaga javob beruvchi narsa diqqatga ham to'g'ridan tog'ri javob beradi bu degani diqqatingizi shug'ullantirish orqali siz o'zingizni irodangizni kuchaytirasiz irodangizni kuchaytirish orqali siz o'zingizni diqqatingiznishug'ullantirasiz ko'pchilik shu narsani tushunmaydi iroda bu xohish orqali nimadir qilish misol uchun mani irodam yetmayapti aytaylik irodasi kuchli inson xohlasa xohlamasa ertalab o'zini turishga majbur qila oladi diqqat ham shunaqa narsa diqqatingizni xohish bilan kuch bilan bura olsangiz siz diqqatli inson hisoblanasiz ko'ryapsizlari irodani shug'ulantirish bilan diqqat shug'ullantirish bir xil narsa endi diqqatni kuchaytirish uchun nima qilish kerak savol tug'ilyapti diqqatni kuchaytirish uchun nima qilish kerak eng oddiy javobni beraman ko'proq tortinish uchun nima qilish kerak ko'proq tortinish uchun juda ham judayam oddiy narsa ko'proq tortinish uchun tortinish kerak tamom qaranglar mana xudo hali xudo xohlasa super meada yoki boshqa joyda qatnashsanglar bitta narsani tushunib olasizlar mana tortinish nima keldigiz man sizlarga misol keltirib berapman dunyoda istalgan bilimni egallashni misoli bu lyboy narsada bu qonun qoida ishlaydi dunyo shunaqa yaralgan man o'ylab topgan narsa emas bu keldigiz ushlaysiz qo'lingiz mana tortilgan qo'lingizni bukasiz govdayngizni ko'tarasiz tortilgan qo'lingizni bukasiz govdayngizni ko'tarasiz tortilgan qo'lingizni bukasiz govdayngizni ko'tarasiz va hokazo ya'ni tortinish shunaqa bu to'g'rimi juda oddiy narsa endi tasavvur qiling turnikka keldingiz birinchi kuni osildizda bir marta zo'rg'a tortinyapsiz bir marta zo'rg'a tortindiniz si qilib qiyshayib turib chiqdingizda gupti pastga tushdingizda bo'ldi bitta tortindingiz boshqa tortina olmayapsiz men sizga savol beryapman vo deyapman ko'proq tortinish uchun ya'ni o'nta tortinishga chiqish uchun nima qilish kerak tortinish kerak tamom boshqa yo'li yo'q qarang ko'pchilik tushunmaydigan narsa shundan iborat man bilmayman nima uchun sabab juda oddiy mana shuni tepada yotadigan mantiqiy narsa bor tortinish uchun tortinish kerak yugurish uchun yugurish kerak там aytaylik отжимания ko'proq qilish uchun отжимания qilish kerak diqqat e'tibori bir joyga jamlay olish qobiliyatini rivojlantirish uchun diqqat e'tibori bir joyga jamlash kerak har kuni har kuni ozginadan diqqat e'tiboringizni nimagadir jamlasangiz siz diqqat e'tiboringizni kuchaytirasiz tortinishdan qiyos bir kun bitta tortindingiz ikkita tortinangiz zo'rg'a ertasi kuni kelasiz yana bitta tortinasiz kuchingiz yetguncha yana tortinasiz tortinolmaysiz ozgina ozgina aylanib dam olganingizdan keyin yana tortinasiz bitta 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 tortinib yuraverasiz qaysidir kuni ikkita tortinishni boshlaysiz uchta to'rtta bir necha oydan keyin o'nta o'ntadan bir necha marta o'nta tortindingiz dam oldingiz yana o'nta tortindingiz keyin yigirmata tortinasiz va hokazo ko'ryapsizmi tortinishni o'rganish uchun tortinishdan uzoqqa keta olmaysiz diqqatni ivjlantirishni o'rganish uchun diqqatni rivojlantirishdan uzoqqa ketib bo'lmaydi hech qachon shunig uchun bitta dahshat mashq bor u o'ta kuchli mashqlardan biri mani nazarimda diqqatni rivojlantirish uchun undan kuchli mashqni приnsip topish qiyin lekin bitta undan kuchli mashq bor man keyin sizlarga aytib beraman qanaqaligini ertaga xudo xohlasa qarab turing diqqatni rivojlantirish mashqi yana bir marta bu logikani tushundinglar tortinish uchun tortinish kerak diqqatni rivojlantirish uchun diqqatni diqqatni rivojlantirish nima nimani tushunishingizni tushunib olasiz ya'ni diqqatni rivojlantirishda man istalgan joyda diqqatimni ushlab turish man xohlayapman diqqatimni bu yoqqa yo'naltiryapman chalg'imayapman xohlayapman bu yoqqa yo'naltiryapman chalg'imayapman bu degani har kuni chalg'imasdan nimadadir diqqatingizn ushlab turishni o'rgansangiz har kuni shu narsani qilib tursangiz borgan sari o'sha qobiliyatingiz kuchayishni boshlaydi boshqa hech qayerga ketolmaysiz tushuning shu narsani endi etaplar juda oddiy mashq bor ikki daqiqalik mashq bor bu bitta bu. bu, bu mashq bugun beradigan birinchi mashqimiz ya'ni yana ikkita mashq bo'ladi bu bundan keyin ya'ni bitta mashq aniqrogi ikki daqiqalik diqqat mashqi diqqat mashqi qanaqa uh, bo'ladi demak birinchi o'rinda tinch joy topasiz birinchi o'rinda tinch joy topasiz birinchi o'rinda yana bir marta aytyapman bu mashq uchun sizga tinch joy kerak shuning uchun mani tavsiyam bo'yicha diqqatni rivojlantirish ozonda tongda bo'lishi shart sababi nimada davron aka man kechqurun no qilaman toda suda vakazo bahona qilmanglar manga iltimos diqqatingni rivojlantirmoqchimisan uni orqasidan kuchli xotiraga ega bo'lmoqchimisan kuchli xotira orqasidan tilni tezroq o'rganmoqchimisan san ertalab turishing shart bo'lib qolgan joyi bor sababi ertalabda tinch joy ko'p ertalab ikki daqiqalik narsa sizga tinchlik beradi agar uyingizda hammani erta tura olsangiz siz любой joy uyingizdagi любой joy tinch joy lekin ko'pchilik o'zini aldaydi aytadiki davron aka man ishdan kelib turib kechqurun shug'ullanmoqchiman shug'ullanmaysizlar kechqurun kelinglar o'zinglarni aldamanglar bu narsani kelajakka aldov deydi psixologiyada ya'ni sizga qanaqa tuyuladi mana kimga kimda mana bunaqa narsa bor chatda yoqasiz savol to'xtab turing yoqmay turing savol beraman qarab ana olib slaydda qarab turingl kimda mana bunaqa bor hozir qilolmayapsiz mana hozir bugun qilaolmayapsiz aytayli payshanba kuni qilolmayapsiz bugun payshanba qilolmayapsizda tak o'ylayapsiz o'zizhi tak ingliz til bilan hozir shug'ullanolmayapman o'zimi majburlaolmayapman ertaga juma juma jumada hammani hayoli jumada bo'ladi jumaga chiqaman oilam bilan ko'rishaman qayergadir boraman va hokazo asosiy fokus boshqa narsada bo'ladi juma kuni shanba kuni уже damga chiqib ketyapsiz ertaga yakshanba yakshanba dam olaman deysizda dushanbadan boshlayman deysiz ya'ni sizga qanaqa tuyuladi qarang psixologiyada bor narsa bu yana bir marta bu kelajakka aldov kelajak sizni aldayapti siz bunday bo'lasiz bugun mani irodam yetmayapti bugun qilolmayapman lekin dushanba kuni man boshqacha odam bo'laman mani irodam zo'r bo'ladi dushanba kuni sizga shunaqa tuyuladiki dushanba kuni ertalab ozondan turib turib ingliz bilan ilanshug'ullanishi boshlaysiz mana kim shunaqa kim keyinga qoldirishi yaxshi bo'ladi haligi chatna yoqinglarda de, men deb yozinglar iltimos agar shunaqa odamlar bo'lsa ko'pchiliginglar shunaqasini sababi odamlar shunaqa o'zi manda ham bor bu narsa yo'q emas просто bu narsani yengsa bo'ladi sizga qanaqa tuyuladi sizga mana bunaqa tuyuladi hozir yo'q hozir anaqa emas hozir hammasi yomon hozir chatoq hozir man dangasaman hozir man charchayapman bo'ldi chatni o'chirib qo'ysangiz bo'ladi rahmat hammaga men deb yozganlarga hozir unaqa hozir bunaqa lekin dushanba kuni man dahshat bo'laman agar mobodo noyabr oyi bo'lsa yangi yil kutadi hamma yangi yildan man o'zgaraman o'zgarmaysiz tan oling shu narsani muammoni hal qilishga bo'lgan birinchi qadam muammoni tan olish tan nimadan iborat tan olish nimadan iborat biz o'zgarib qolmaymiz o'zimizdan o'zimiz o'zgarish jarayoni qiyin va sekin kechadigan jarayon va bu narsa uchun ko'p mehnat qilish kerak mehnat hozir boshlanishi kerak bugun man sizlarga mashq beraman hozir bugun hozir qilinglar hozir bajaringlar qoldirmanglar master klass tuga olsin tugaomasin master klass kerak emas manga master klass tugtmanglar oxirigacha ko'rmasanglar ham mayli bugun natija olsanglar bo'ldi asosiysi o'sha natijaga birinchi qadam bosish mashq orqali bo'ladi shuning uchun ertaga ertalab turganingizda tinch joy topib hozir aytadigan mashqimni bajarasiz haligi chiqaramiz slaydni ekranga chiqaramiz demak tinch joy topasiz birinchi o'rinda yana bir marta tinch joy topinglar qoldirmanglar dushanba ertaga inningga yigirma besh yildan keyin kerak emas hozir shu yerda bajarilishi kerak bo'lgan narsalardan biri bu bin joy topganingizdan keyin chal'ituvchi faktorlarni bartraf qilasiz chal'ituvchi faktorlar nima degani telefoningizni o'chirasiz telefoningizni без вукa qo'yasiz sms keladi bohqa bo'ldi v hokazo uyigizda mushuk pushuk boshqa narsa bo'lsa olib chiqib tashlang boshqa xonaga sizga xalaqit bermasan oldingizga kelib xalaqi beradi ya'ni sizni rivojlanishigizga to'sqinlik qiladi agar mabodo kimdir siz bilan birga ertalab ozonda turgan bo'lsa oyingiz yoki dadangiz yoki yana boshqa birorta odam aytasiz oyijon deysiz dadajon akajon iltimos man bitta mashqim bor bitta kursda qatnashyapman uch kunlik kursda osha yerdagi mashqimni bajarishim kerak ustozim aytganlar manga bajar deb bajarsam man natija olaman besh daqiqa iltimos shuni man chaqirmay turing man shuni agar birorta bo'lsa hozir qilib qo'yiy keyin mashqimni qilaman deb ogohlantirib qo'ysangiz sizni специально hech kim chalg'itmaydi asosiy chalg'ituvchi faktorlar qachon keladi qachonki siz uni oldini olib qo'ymasangiz misol uchun endi o'tiraiz darsga qilga manga ko'pchilik aytdidvrn aka meninliz bilan shug'ullanish o'tirishim bilan oyim chaqiradi deydi ogohlantirib qo'y nima oldindan bilish kerakmi san nima qilishingni yana bir marta aytyapmanchalg'ituvchi faktorlarni oldini olishni o'rganinglar o'rganinglarchalg'ituvchi faktorlarni oldini olishni o'rganinglar bu asos ilmni asosi bu chag'ituvchi faktorrni bartaraf qilish hop keyin uh, nima qilasiz biror bir joy joyda nuqta topasiz yoki mana bunaqa usuli bor bitta list olasiz bitta list olasiz o'rtaga nuqta qo'yasiz o'rtaga nuqta qo'yasiz yoki birorta bir burchak mana o'tirgan joyingizda birorta televizor burchagimi birorta kichkinroq bitta harfmi uh, birorta um, mana bu naqshdagi na anaqami aytaylik qayerdadir bir gilam bo'lishi mumkin devoringizda aboy bo'lishi mumkin bitta naqshmi harfmi nima farqi yo'q farqi yo'q umuman olganda istalgan bitta nuqtani topasiz keyingi qadam nuqtani topganingizdan keyin Таймерни 2 дақиқага қўясиз. Таймерни қўйиш нима дегани? Жуда оддий. Мана мисол учун телефонингиз пилотга qo'yibib таймер қўйишингиз мумкин. Телефондан ishlatib фойдаланишингиз мумкин. Мана. Мана таймер. seun taymer ko'ryapsizmi orqaga ketyapti orqaga ketyapti ya'ni qo'yib qo'yasizda ва кейинги қадам, кейинги қадам. Нуқтага qarab фақат нуқта ҳақида ўйлашга ҳаракат қиласиз. Мободов fikriniz chalg'isa ho'y ho'y deb to'xtatasiz fikringizni va nuqtaga qaytarasiz yana fikringiz chalg'isa yana fikringizni to'xtatasiz nuqtaga qaytarasiz va hokazo ya'ni birinchi o'rinda diqqatingizni ongli ravishda nuqtada ushlab turishni o'rganasiz bir kunda ikki daqiqa xolos ba'zilar aytadi ikki daqiqa kammasmi davron aka kam emas ikki daqiqa akalar sizlarga bitta zo'r formula beraymi dangasalikka qarshi ikki soat dangasalik qilgandan ikki soat dangasalik qilgandan o'n daqiqa ishlagan yaxshi man ba'zilarga aytaman o kuniga o'ntadan so'z yodla ingliz tilida o'ntadan so'z yodla kamku deydi hozir nima qilyapsan endi dushanbadan boshlayman u shug'ullanmayapti lekin kam shug'ullanishga ham rozi emas logika portalash shu joyda boshlanadi man doim aytaman voy kamroq narsadan boshlaylik ikki daqiqa foydasi bo'ladimi davron aka albatta ha albatta ha tasavvur qilolmaysizlar juda ham katta foyda bo'ladi qachon bo'lishi bu boshqa masala kimdadir bir oyda kimdadir bir haftada kimdadir davomiy lekin shu mashqni bajarib borsanglar sizlar konkret foyda ko'rasizlar va diqqatinglar ustiga mana ertaga misol uchun biz sizlar bilan nima ko'rib chiqamiz там xorij so'zlarini yodlashni ko'rib chiqamiz endigi imtihonlarga tayyorlanshni ko'rib chiqamiz imtihonga tayyorlanishda asosiy man sizlarga urg'u beradigan narsa nima bo'ladi dangasalikni yengish sababi imtihonlarda mana ko'pchilik odam ielts ololmasligining sababi nimada ko'pchilik odam mnemonikadan yuqori darajaga chiqa olmasligining sababi nimada ko'pchilik odam birta ishni oxiricha yetkazmasligini sababi nimada dangesalikdaku to'g'rimi dangasalikda xuddi shu narsalarga biz e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi ertaga indingi kitobdagi ma'lumotlarni eslab qolishda lekin uni asosi va poydevori diqqat bo'ladi shuning uchun bugungi mashqni bajaringlar обязательно bajaringlar bu sizlarga uyga vazifa bu mashq bu asos mashq qilmasanglar bo'lmaydi fitnes klubga chiqib turib hamma narsani ko'rib ketgandan foyda yo'q chiqish kerak terlash kerak yu ketish kerak ozgina bo'lsa ozgina bo'lsin ko'p plan qilib olib man davronaka kunig ikki soatdan shug'ullanan aqat dushanbadan kerak emas dushanbadan manga shug'ullanmang bugun qiling mana bu vazifa hozir shundoq tugashi bilan mana shuni bajarib ko'ring a bajarib ko'ring vazifani hali bermadim men qiziq bu просто mashq edi davom etamiz тоест yana bir marta tushundiy bin joy topasiz chalg'ituvchi faktorlarni bartaraf qilasiz bitta nuqta topasiz taymer daga qo'yasiz va vaqt tugaguncha diqqatingizni ushlab turishga harakat qilasiz mabodo chalg'isangiz chalg'iyapman dengda o'zizni yana qaytarib uborishga harakat qiling shunda shu joyda borgan sari chalg'ishlar umuman kamayadi yo'qolib ketasiz siz diqqatingizsh yo'naltiradigan insonga aylanib borasiz ho'p endi keyingi mashq xona mashqi bitta narsani sizlarga точно ayt olaman xotiraga tegishli любой muammoni fiks qilsa bo'ladi ya'ni hal qilsa bo'ladi qarab turinglar aziz birodarlar bitta narsani tushuninglar o'zinglar uchun xotiraga tegishli istalgan muammo hal qilinuvchi muammo ko'pchilik voy mani xotiram chatoq bir balo bo'lyapti va hokazo man oddiy savol beraman inson xotirangni shug'ullantirasanmi yo'q lekin xotirasi chatoqligiga hayron man qaranglar mana yanb yana bitta nomantiqiy holat bor juda katta oddiy misol agar san agar san ko'chada birorta odamni baquvvat odamni ko'rsing katcho bo'lsa govdalari chiqqan bo'lsa yelkalari mana bunday mana bunday ajrab ketgan bo'lsa qo'llarida tomirlar bo'lsa siz nima deb o'ylaysiz u inson fitnes klubda yoki zalda shug'ullanyapti bu inson sportsmen deb o'ylaysiz любой shunaqa deb o'ylaydi любой odam sportsmen ekan bu lekin nima uchun nima uchun xotirasi past insonni biz xotirasini shug'ullantirmasligiga bog'lamaymiz agar birotta inson ozib ketgan bo'lsa yoki undan вооshe usa emas chiqib ketgan bo'lsa boshqa narsa bo'lib ketgan bo'lsa u inson sport bilan shug'ullanmas ekanga chiqaramiz lekin xotirasi yomon insonni a demak xotirasi просто yomon ekan unaqa emas xotirani shug'ullantirmasangiz xotira yomon bo'ladi xotira shug'ullantirmasangiz xotira yomon bo'ladi tanani shug'ullantirmasangiz tana kuchsiz bo'ladi tamom juda oddiy va ko'pchilik tushunishi kerak bo'lgan logika hozir man sizlarga yana bitta mashq beraman mashqni nomi xona mashqi mashq juda oddiy xona mashqini tushuntirishimdan oldin xotira qanaqa ishlashini men sizlarga aytib beraman qisqa qilib xotira bir nechta funksiyalarni bajaradi asosiy funksiyasi bu ma'lumotni saqlash va ma'lumotni kerakli paytda berish yoki bu narsani eslash deyiladi ya'ni siz nimanidir saqlab uni eslay olmasligingiz mumkin bunaqa ehtimol bor bilim uchida aylanyapti deysiz boshqa deysiz farqi yo'q imtihon payti o'tib ketdi tilingiz uchida aylangani bir tiyinlik narsa agar siz olib turib ishlata olmasangiz nima keragi bor tilni uchun aylanish bilasizmi nimaga o'xshaydi go'yoki puliniz borda seyfni kodi esingizdan chiqib qolgan shunaqaga o'xshaydi shuning uchun buni xotiraga saqlashni va eslash qobiliyatini alohida alohida rivojlantirish shart endi xona mashqi qanaqa mashq bu universal mashq xona mashqini bir paytlar davinchi qilgan deyishadi man qanchalik bu to'g'ri qanchalik noto'g'riligini men aniq aytolmayman hozir lekin bu sizlarni haqiqatdan ham daholarcha xotiraga ega bo'lishga olib kelish mumkin xona mashqi mashqni nomi xona qarab turinglar birinchi o'rinda qilishingiz kerak bo'lgan narsa boyagi holat man doim aytib o'taman bu narsani voy davron aka qaytarvomang kerak emas qaytaraman manga befoyda bu gapni gapirish sababi bu muhim birinchi o'rinda tinch joy va tashqi muhitdagi faktorlar chalg'ituvchi faktorlar bu narsani bartaraf qilasiz ya'ni ogohlantirasiz shug'ullanib turgan bo'lsangiz man hozir mashq qilib olay va hokazo va hokazo va hokazo judayam muhim keyin xonangizda bitta burchak topasiz yozib oling o'zingiz tushunganday qilib yozib oling bu buni o'zi bilan qilmang xonada burchak topasiz topasiz qanaqa burchak bo'lsin birorta burchak topasiz misol uchun mana aytaylik mana mana bunaqa burchak bo'lsa ham bo'ladi misol uchun mana bunaqa burchagilar bor там qanaqadir rasm bor bir birbalo bor aytaylik kitob bor va hokazo lyustra bor naqsh bor nimadir ko'proq narsa bor burchakni topasiz ya'ni просто bitta oq burchakni topmang kerak emas birorta burchaki topasizda burchak deganda faqatgina burchak nazarda tutilmayapti qanaqadir xonangizni bir tomoni qanaqadir xonangizni bir tomoni ho'p keyin taxminan 1 daqiqa mobaynida 1 daqiqa mobaynida diqqat bilan burchakni tanlagan burchagingizni ko'rib chiqasiz tanlagan burchagingizni ko'rib chiqasiz ya'ni burchagimda nima bor там panchin kitobi bor aleksandr та aleksandr panchin talib nasim kitobi bor rasm bor mana bunaqa bor mana bu yerda qanaqadir yozuv bor bir ikki uch to'rtta anaqa bor ustun bor kurpatov kitobi bor bir nima bor deb qaraysiz qisqasi qaraysiz ta'riflasangiz ham mayli aka ha demak burchagimda там lyustra lyustrani qanaqadir nimadir bor uzumni rasmi bor hop burchakda vaza turibdi vazani ichida gullar turibdi gullarni ichida sariq gul bor ekan qizil gul bor ekan sinchiklab qaraysiz qisqasi sinchiklab qaraysiz ya'ni ta'rif berasiz va o'sha burchakdagi narsalarni detallarni maksimal ravishda eslab qolishga harakat qilasiz keyin keyin keyingi etap keyingi etap manimcha е ko'rinmaydiu mana keyingi etap keyingi etap ko'zingizni yumasiz norмalьно нормalный hech narsa qilmaydi ko'zinizni yumasiz yozib oling o'zingiz o'zigizni so'zingiz bilan yozing ko'zni yumib tasavvur qilasiz tasavvur qilasiz eslab qolgan burchagingizni qarang bu yerda nima sodir bo'lyapti ko'rdingiz demak nima qilasiz bitta burchakni ichini bitta burchakka qaraysiz полностью esizda qolishga harakat qilasiz hamma narsani taxminan bir daqiqa mobaynida detallarni ko'rasiz boshqa narsa qilasiz va hokazo undan keyin tasavvur qilasiz detallari bilan o'sha gullarini полностью unaqasi bilan tasavvur qilasiz tasavvur qilasizda keyin te... sal turib ko'zingizni ochasiz va tasavvuringiz bilan solishtirasiz tabiiyki buni unutibman man bu narsani unutib qo'yibman mana bunaqa gul ham bor ekan uni ham unutibman deysiz ya'ni sizni tasavvuringizdagi rasmingiz real rasmi, rasmi farq qiladi borgan sari nima bo'ladi bilasizlarmi har kuni shug'ullansangar bir martada haligi farq kamayishni boshlaydi ko'rgan narsangiz bittada eslab qoladigan bo'lib qolasiz tasavvur qilgan narsangizesingizda qoladigan bo'lib qoladi buyerda xotirani ikkita qobiliyati birdaniga shug'ullanyapti eslab qolish qobiliyati ya'ni siz eslab qolyapsiz ko'zi yumib eslashga harakat qilyapsiz shu eslab qolgan narsaiz qanaqaligini ya'ni eslab qolish va eslash qobiliyatini birdaniga o'zini ichiga mujassamlashtirgan mashq slayd chiqaramiz aka ikkitasini bitta joyga mujassamlashtirgan mashq juda judayam kuchli mashq yana bir marta o'ta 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 kuchli mashqlardan biri xona mashqi man o'zim bu yerda tushuntirib berishga harakat qilaman o'tirgan xonangizni biror burchagini tanlaysiz bir necha daqiqa burchakka joylashgan jihozlarni kuzatasiz imkon qadar ko'prog'ini eslab qolishga harakat qilasiz undan keyin ko'zni yumgan holda eslab qolgan jihozlaringizni hayola xona burchagiga tasavvur qilasiz yana bir marta eslab qolasizda ko'zi yumib tasavvur qilasiz tasvirlaysiz keyin ko'zingizni ochasizda solishtirasiz borgan sari shunaqa bo'lib qoladiki sizni xayolingiz nimanidir ko'rsangiz esingizda qoladigan bo'lib qoladi tortinishga o'xshaydi esingizdami boshida tortina olmasangiz bu degani tortina olmaysiz degani emas bu ham xuddi shunaqa ko'rib turib nimadir unutib qo'ygan bo'lsangiz bu degani ko'rib turib shu bilan hech qachon eslolmaysz degani emas borgan sari eslash qobiliyati kuchayishni boshlaydi borgan sari shunaqa qobiliyatli bo'lib ketasizki sizga bitta ma'lumotni o'zini yetarli bo'ladi tirs berilsa bo'ldi shu narsani eslab qolsiz shunaqa gaplar endi asosiy mashqlardan biri buni olib tashlashinglar kerak ka qarab turinglar man sizlarga hozir bugungi kunda eng katta foyda keltirishi mumkin bo'lgan narsani beraman kontentni beraman qarab turinglar bitta amaliyot beraman sizlarga amaliyot degani mashq degani ya'ni amaliy qo'llash kerak bo'lgan ma'lumot telefonsiz uxlash yozib olinglar telefonsiz uxlash qarab turinglar boshida aytganimdek hozir man sizlarga ikkita mashq berdim bittasi nuqta mashqi nuqta mashqi ikkinchisi xona mashqi ikkinchisi xona mashqi ya'ni bu mashqni bu mashqni bajarish uchun ikki daqiqa ketadi da? bir kuniga xona mashqini bajarishga ну borani besh daqiqa ketsin ya'ni kuniga jami plyus minus yetti daqiqa ichida uh, siz o'zizga sezilarli foyda keltirishingiz mumkin har kuni bajarish kerakmi davron aka degan savol har kuni bajarish kerak har kuni deganda odamlar yakshanbani minus qilib tashlashadi o'zlaricha kecha bajardingmi mashqni yo'q nimaga ya, yakshanbuku nima qilibdi yakshanba haligi miya o'zini funksiyalarini yo'qotadi tushunyapsizlarmi har kun bajarish kerak man aytgan любой narsani har kuni bajarishingiz kerak kam bo'lsa ham bajaring kam bo'lsa ham uyqudan uyqugacha uzilish bo'lmasin ko'nikma shakllanuv shakllanishining asosiy qonuni ko'nikma ya'ni avtomatgacha nimaidir yetkazmoqchimisiz buning uchun unga ko'proq kuch va vaqt sarflashingiz kerak bo'ladi ko'nikmani birinchi qonuni shundan iborat ko'nikma shakllanishining asosiy qonuni yozib olinglar ko'nikma qanchalik tez va chuqur shakllanishini xohlasang unga nisbatan shunchalik ko'proq vaqt va kuch sarflaysan tamom bu yerda ham xuddi shunaqa endi telefonsiz uxlash mana hozir sizlarga bitta voqeani aytaman bitta qiziqarli narsani tasavvur qilinglar televizor ko'rib o'tiribsizlar yoki telefon ko'rib o'tiribsizlar yoki umuman uyda o'tiribsizlarda uyqusi keldi uyqusi keldi kravatga bordingizda uyqua qochib ketdi endi bu nima uchun bo'ladi man sizlarga hozir tushuntirib beraman undan keyin buni oldini olishni tushuntirib beraman telefondan qutulishni eng zo'r yo'llaridan birini sizlarga o'rgatib boaman xudo xohlasa bugun telefonsiz uxlash mashqi nima uchun kerak bu mashq emas bu amaliyot bu ya'ni bir birdaniga bajarilmaydi просто buni qilish kerak miyada miyada asitsiativ assitsiativ markazlar bo'ladi mana miya deylik <coughs> ya'ni aytaylik кровать uxlaydigan uh, joyiiz telefon telefon endi telefonda nima ko'rasiz ну tam youtube instagram tiktok va hokazo hokazo narsalarni ko'rasiz odatda foydasiz narsa ko'rasiz ba'zida foydali narsa ko'rishingiz mumkin farqi yo'q agar siz kravatingizda ya'ni uxlaydigan joyingizda uxlaydigan joyingizda telefoningizni tiklaydigan bo'lsangiz telefon bilan uxlaydigan joy orasida bog'liqlik hosil bo'ladi Assotsiativ bog'liqlik ya'ni sizni uxlaydigan joyingiz telefonni titkilash bilan bir biriga bog'lanib qoladi misol uchun yoshligingizda qaysidir joyga borsangiz mana ko'pchilikka stomatologiyani hidi yoqmasligini sababi yoshligimizda kimdir og'ritib qo'ygan nervimizni olib qo'ygan tishimizni sug'urgan qisqasi yoqmagan bizga o'sha narsa endi yoshimiz katta bo'lgan bo'ldi shuncha yil o'tib ketdi hali ham stomatologiyaga borsak hiddan g'alati bo'lamiz ya'ni bog'lanib qolgan ko'ryapsizmi bu yerda ham xuddi shunaqa kravatingiz bilan telefoningizni orasidagi hosil bo'lgan bog'liqlikni hisobiga hisobiga mana shu narsani hisobiga yana bir marta siz uyqugiz kelmaydi uyquiz keldi kravatga keldingiz miya telefon tikilashni eslaydi siz nima qilasiz uyqu qochadi telefonni olib ertalabgacha o'ynab yotasiz va hokazo bu davr bir birini yopuvchi davr zaмыкаniya bo'ladi bo'ldi tamom ketdi buni oldini olishni bitta usuli bor bitta dahshat usuli bor ko'pchilikka foyda keltirgan mana man sizlarga bugun o'zinglarni qiynab telefonlarni tashlashinglar shart emas bitta qoida qilib olinglar qoida yozib olinglar qoida siz uchun eng asosiy qoida ruchkani oling bloknotni oling yozing qoida nimadan iborat mana uxlash yoki uyqu joyimda yoki kravatimda farqi yo'q qanday qanday yozsaniz shu to'g'ri xulas joyimda telefonni o'ynamayman mana xulos joyimda telefon o'ynamayman tamom yoki kravatimni oldiga telefonni yaqinlashtirmayman endi bu yerda nima bo'lyapti bugun mana kechqurun ko'pinglar telefonda nimadir ko'rginlar keladi ko'ringlar telefon youtubeda ko'ringlar tiktokda o'tiringlar qo'shiq eshitinglar faqat uxlaydigan joyingizda qilmanglar shu narsani u joyda qilmanglar shu narsani yana bir marta telefon o'ynamanglar uxlaydigan joy juda oddiy narsa misol uchun telefoningiz kelsa кухняga borib o'ynang boshqa xonada o'tiring boshqa narsa qiling uni qiling buniqiling va hokazo va hokazo va hokazo va hokazo lekin bitta narsani tushunishinglar kerak bo'lgan narsa mana bitt bitta yaxshilab o'zinglar ham yetkazib shu fikrni kravatni oldiga hech qanaqasiga hech qanaqa chatni o'chirdinglarmi kavtni oldiga hech qanaqasiga telefon yetib bormaslig kerak endi nima bo'ladi davron aka nima qilibdi man telefonnikavatni oldiga olib kelmadim juda oddiy narsa bo'ladi agar mabodo uyqusi kelsa yoki ozgina yotgisi kelsa o'zinizga uzge o'zingiz ayting miyani aldashni bitta zo'r usuli bor man hozir telefonimni kelib ko'raman faqat kravatimda ozgina yoting ozgina dam oli olay deysiz telefonni qo'yasiz iloji bo'lsa zaradkaga qo'yib qo'ying kravatga ozgina yotingda bir marta uxlab qolsangiz bo'ldi siz yutdingiz bir marta uxlab qolsangiz telefonsiz telefon boshqa xonada ertasi kuni uyquga tortganda telefoningizni zaradga qo'yib kravatga borib o'n minut yotaman miyaga aytasiz o'n minut yotaman keyin kelib telefonni ko'raman deysiz o'n besh minut yotaman keyin kelib youtubeni ko'raman deysizda aldaysizda bundoy olib kirasizda shundoq ko'zingiz ketib qolsa tamom ertalab turganingizda qo'lingizga telefon tushmaydi ertasi kuni orangizdagi link uzilishni boshlaydi siz telefon suhlashni boshlaysiz m doim aytaman dangasalikni hal qilish uchun dangasalikni yengish uchun asosiy narsa telefon bilan insonni miyasi orasidagi linkni uzish uzoqlashtirish bu telefonsiz uxlash mashqi bu telefonsiz uxlash amaliyoti yana marta siz so, uchun so, so, bugun qoida telefoningizni uxlaydigan uh, kravatingizga yaqinlashtirmang люbой boshqa joyda ko'ravering telefonni xohlasangiz xohlasangiz ko'ring telefonni там uh, uh, o'tirib kravatni oldida xohlasangiz ko'ring telefonni boshqa xonadi lekin kravatda ozgina dam olay deb yoting uyquiz kelyaptimi telefonni tashlab kelingda kelib yoting kavatga mabodo telefon koylagisi kelib qolsa turib boshqa xonaga borib telefon koyalagan kravatda emas lekin